Ya bu kalam ustaları, bu söz sultanları. Kulak sol, tarix gapiradi. Check it out. Kaptan Asır Herod, o'sha mashhur ko'chalar, Navoiy bedor yuzar, uxlab yotmas keshalar. Turkiy tilni ko'tardir insho supaga taxya. So'z bilan yo osh bilan millat uchun baxtga. Bobur keldi ortidan, qo'lda qalam va qilich, vatan sog'inchi bilan qalbida to'la o'kinch. Bobur noma fakt, bu shunchaki kitob emas, bu buyuk daholarga hech bir daho borolmas bas. Bu so'zlaring, bu qalam kuchi, adiblar millatning eng o'tkiruvchi. Qodiriy, Cho'lpon va Abdulla Urib, tarixni yozdilar qum bilan yo'g'rib. Ular bizni qahramonlar. Jadidlar keldi maydonga, uyg'otdi hosirlarni. Qodiriy yozib berdi o'tgan kunlar sirlarini. Zulmat ishra Cho'lponning ovozi keldi yangrab, ozodlikni kuyladi u zanjirlarni uzoqlab. Qahorning jumlasi joyi o'tkir bir pichoq, Qo'ybekning nazmi esa qalblarda yongan chiroq. Ularni otishi ham so'zi qoldi barayot, adabiyot olmaydi u mangu buyuk hayot. Vohid ovoz begim deb butun dunyoni titratdi, Oripov har satrda millat dardini so'zlatdi. Ular bizning poydevor, ular bizning g'ururimiz, kitoblar sahifasi, porloq kelajagimiz. Gafur Gulom shodligi, Oybekning lirikasi, bular o'zbek ruhining eng oliy fizikasi. Tarixni unutma, uka kitobni qo'lingga ol, adiblar merosiga har doim bo'lgin sodiq qol. Bu so'zlaring, bu qalam kuchi, adiblar millatning eng o'tkiruvchi. Qodiriy, Cho'lpon va Abdulla Urib, tarixni yozdilar qon bilan yo'g'rib. Yo, bu shunchaki rap emas, bu ehtirom. Navoiy, Bobur, Qodiriy, ular hamon biz bilan. Kitob o'qi, o'zligingni tani. Adiblar o'lmaydi.